dedim hamroh, nasib aylasa Alloh. Onam hoji qolaman, otam hoji qolaman. Borligimga sababim mehri ko'nglim tarafim, farzim qarzim sharafim. Onam hoji qolaman, otam hoji qolaman. Kalomi sharifda deydi Xudoyim, ota onang rizo shunda rizoyim. Hayotda hamisha rasuli akram ota onalarni tutib mukarram bo'lsang sen agar jannat qasdida, jannat seni onangni oyog'i ostida. Oxir bu so'zning tagiga yetarsan, avvalo otangni, onangni rozi etarsan. Assalomu alaykum qadrdonlarimiz, jigarlarimiz, bizni musofirdan turib kuzatayotgan barcha yaqinlarimiz, obunachilarimiz, qadrdonlarimiz, sizlar bilan yana bitta mana shunday fayzli oqshomda, bahor faslining ilk kunlarida, fayzli oqshomda, ana shunday bir chiroyli tavallud ayyomida, sog'lik salomatlikda didor ko'rishib turganimizdan bag'oyatda minnatdormiz. Bugun Alloh taolo nasib qilib mana tabriklar loyihamiz Beruniy tumanida davom etadi. Ushbu tumanda istiqomat qiluvchi ana shunday ajoyib bir mehnatsevar, mehmondo'st elimizga, xalqimizga tashrif buyurdik. Ushbu ana shu yilda istiqomat qiluvchi sizni biz uchun hurmatli bo'lgan insonlardan ta'kidlab o'tishimiz joizki, muhtarama Munis onajonimiz Gulnora onamizni tavalludlari bilan tabriklab qo'yamiz. Eng avvalambor safarda yurgan qadrdonimiz, hurmatli akamiz Bahromjon akamizning nomlaridan qolaversa barcha farzandlarini, kelinlarini nomlaridan xudo xolasa tabriklab qo'yamiz. Ana shu Gulnora onamizni tabriklab, ularni oltindan qimmat bo'lgan duolarini olqishlaymiz. Xudo xolasa elimizda mana shunday tinchlik, xotirjamlik, hukmronlik surmatda qolaversa, bahor fasli kirib keldi. Ana shu bayramlar fasli kirib keldi. Shuning bilan birgalikda ana shu elimizda, jamiyatimizda siz bilgan, biz bilgan ota-onasiga mehrli, oqibatli farzandlarni safi kundan kunga kengayib bormoqda. Biz ana shunday farzandlarni, qadrdonlarimizni sog'inchli salomlarini, tabriklarini, bir-biridan ajoyib bo'lgan sovg'alarni Xursandlik TV'ni barcha ijodiy jamoasi bilan birgalikda ulashib birimiz mana Jorobek bilan xudo xolasa onajonimizni tabriklab chiqamiz. Ketdik. Sog'liklarim sinmay ketar tanamga, bolam deya kirib kelsa xonamga. Farishtaga o'xshar deyman aslida, farishtalar o'xshar mening onamga. Ana shu Bahrom og'amiz nomidan Jannatim onam degan shirinlik tortlarni dasturxonga taqdim qilib qo'yamiz. Jannatim onam degan chiroyli guldastalarni taqdim qilib qo'yamiz. Tabriklaymiz. Ana shu Bahrom onamizdan ko'p gaplashtirdik, shu sizlarni yaxshi ko'rishlarimiz, sizlarni bir hurmat qilishlarimni qayta aytdilar. Shuni mening nomimdan yetib qo'ying otamizga, onamizga. Ana shu g'animatlarimiz, shu davlatlarimiz, jannatlarimiz hamisha baxtimizda sog' salomat bo'lsinlar deb biz ko'p maslahatlashdik, ko'p gaplashdik, fikrlashdik. Ana shu hamisha farzandlaringizni baxtini, nevaralaringizni baxtini sog' salomat bo'lib, shularni bir yaxshi kunlarimda, shunday tavallularimda, to'ylarimda bir savlat tugab, bir duo qilib o'tishni yaratganni o'zi nasib bir o'zi aylagan bo'lsin deymiz.